Toshkentda 22 ming dollar so'ralib o'tirgan mashina bizada 17 700. Obuna bo'lib qo'ying. Malibu 2, Malibu 2 deganlaringiz. Mana Malibu 2lardan o'zi ham bir 20 ta oldik. 2.4 атмосферный, ha aka? Xuddi shunday. Voy, o'g'lim, qanday bu? Motor, ходовой, korobkalari qanday? Yaxshi aka, Mers qo'yilgan ходовой lar. Kapotda краска bormi? Toza. Toza. Balon ichki holatini oling. Va крыло chasida пятно chasi bor. Крыло sida? Ha. Holati yaxshi turibdi lekin, ha, lekin. Ezilib ketmagan. Yomon emas. Yurishlar yaxshi, мягкий. Voy joningdan. O'zi bitta gapda Samarqand bozor ancha arzon. Toshkent bozorida mana shularni juda baland aytib o'tiribdi. Bu ham aytishlari hozir 20 dedilar, lekin narxini yakson qilamiz. Orqalarini oling, mana bu yoqlari qanday turibdi? Yorilmaganmi yo almashtirganmisiz aka? Yo'q, o'ziniki. O'ziniki. O'ziniki turibdi aka. Voy. Yorilmabdi. 01 ekan, ha, Toshkent. 01 shaharda yurgan mashina. Запаска si tushgan. Запаска si bir marta tushgan. Ha, lekin izi turibdi ekan. Yangi turibdi. Qaysi крыло da краска? Bitta shopir tomonda крыло sida пятно chasi bor. Bo'ldi, boshqa joyda yo'q. Toza. Пробег qancha bo'lgan? Пробег i Yoqdan kelib olingda. 76 ming. 76 ming. Pulti qayda buni? Pulti. Hozir. Voy, shunchani o'zi yaxshi turibdi. Holat Rost. yaxshi. Pultini bitta bering aka. Matvicha ekan. Люк i bo'lsa Mana pulti. Zot. Bu пробег o'zinikimi? Пробег o'ziniki. Qaytmaganmi? Yo'q, aka, o'ziniki. 68 ming. 68 ming. Ya. Ey yaramas. Zo'r-ku. Narx qancha buni aka? Videoni Narxi 20 ming deyapsiz aka. Точка si. Точка si endi savdoga qaraymiz. Mana bitta jaydari chaqib tashlayman aka, ishoning. Mana qo'lingizni bering. Ismingiz nima? Zokir ismi. Zokir aka, 17 ming dollar, nomer telefoningizni ayting. 91lik 91 544 544 82 83. 82 80. 17 ming dollar to'laysiz. Ya 17 ming bo'lmaydi aka. Ya 17 ming. 17 yarim. Ya. 17 700. Bo'lar mana. Bo'l. Bo'ladi. 17 700 ga berdingiz. Bo'ladi. Bitta крыло da краска bor, Xuddi shunday. qolgan joyida yo'q. Toza. Пробег o'ziniki. O'ziniki. 17 700 dollar. Nomer telefoningizni aytdingiz, a? O'zim shoshib qoldim. Yo'q, zo'r narx. Shokoladmi? Aniq. Ha? Qarang, 17 700 dollarga qo'yaman. Karistadan chiqsa agar yana birovni o'tib berasiz. Xayriga. Xayriga. Akamizlar o'tib beradilar-da. Xayriga o'tib berasiz. Tamam. 50 dollar хотя бы. Tamam. Zo'r narx.